Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana sizlar uchun Suhbat TV uchun maxsus video tayyorlandi. Mana bu biyamiz juda ham chiroyli, dumlari uzun biyamiz. Buni sizlar bilan baham ko'rishni xohladik. Bu biyamiz yaqinda tuvadi. Xudo xolasa. Ko'rganingizdek, juda ham zo'r bu otlar. Mana bu ko'rib turibsiz. Biyani. Juda ham chiroyli, rangi ham. Mana bu dalada boqib o'tiribmiz hozir. Mana bu o'tgan galgi videoda ko'rsatganim biyamiz, ona bola. Bu biyamizning orqasida kichkina chandiq bor. O'xshayapti ana. Unda chandig'i bor ekan. Shunday tug'ilgan ekan biz. Juda ham chiroyli biya. Dumlari uzun mana. Arqonlarni ham uzun qilib boylab qo'yganmiz. O'tdi-ye, mana shu yerda yuribdi. Xullas bu videoyimiz agar sizga yoqqan bo'lsa, like bosing. Suhbat TV uchun maxsus tayyorlandi.